Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida probatsiya boshqarmasi va uning joylardagi bo'linmalari xodimlari ishtirokida 2023 yil davomida amalga oshirilgan ishlar tahlili va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmati boshlig'i o'rinbosari polkovnik Azimjon Sultonov hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Somiddin Ismanovlar ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda o'tgan yil davomida amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar yo'nalishlar kesimida muhokama qilindi. Kun tartibidagi masala yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Jasur Xudoyberdiyevning axboroti eshitildi. Unga ko'ra Andijon viloyati ichki ishlar organlari probatsiya bo'linmalari xodimlari tomonidan o'tgan davr mobaynida nazorat ostidagi shaxslarning ijtimoiy hayotga moslashuvi va bandligini ta'minlash, ishga joylashtirish, ular tomonidan qayta jinoyat sodir etish holatlarining barvaqt oldini olish borasida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgan. Xususan, ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan jami 8485 nafar mahkumlar yangitdan hisobga olinib, 7343 nafari jazo muddatidan to'liq o'tab bo'lganligi uchun hisobdan chiqarildi. Jazo o'tashdan qasddan bo'yin tovlab yurgan va jinoyat sodir etish xavfi yuqori bo'lgan jami 368 nafar mahkumlarning jazolari og'irrog'i bilan almashtirildi. Jinoyat ishlari bo'yicha sudlar bilan hamkorlikda 164 marotaba sayyor sudlar o'tkazilib, qilmishiga pushaymon bo'lgan hamda axloqan tuzalish yo'liga o'tgan 2712 nafar shaxslar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Nazorat ostidagi shaxslarni ishga joylashtirish masalasi yuzasidan joylardagi bandlikka ko'maklashish markazlari bilan hamkorlikda 170 marotaba mehnat yarmarkalari tashkil etilib, ushbu yarmarkalar davomida 758 nafar nazorat ostidagi shaxslar ishga joylashtirildi. Nazorat ostidagi shaxslarga ijtimoiy, huquqiy va psixologik yordam ko'rsatish borasida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgan bo'lib, 49 nafar nazoratdagi shaxslarga sog'lig'ini tiklash, 967 nafariga ijtimoiy ko'nikma markazi xodimlari bilan hamkorlikda bir martalik moddiy yordam pul olishdi, 3123 nafariga ishga joylashdi hamda 96 nafariga turli maishiy masalalarda amaliy yordamlar berildi. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmatining nufuzi va mavqeini yuksaltirish, faoliyat samaradorligini yanada oshirish hamda sohaning moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida probatsiyani rivojlantirish jamg'armasi hisobidan xarid qilingan elektroskuter vositalari Andijon viloyatining har bir shahar tuman ichki ishlar organlari jamoat xavfsizligi xizmatlari probatsiya bo'linmalari xodimlariga tantanali ravishda topshirildi. Shu bilan birga vazirlik probatsiya xizmati rahbariyati tomonidan soha xodimlari o'rtasida xizmat intizomi va qonun buzilish holatlarining oldini olish, xizmat samaradorligini oshirish borasida zarur tavsiyalar o'rtaga tashlandi. Yakunda xizmat faoliyati davomida namuna ko'rsatgan xodimlarga vazirlik rahbariyatining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.